Salam əziz dostlar, mən Super enerji verir. Давай. Давай, давай, давай. Mani elim, ellatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar mani kamida har dam salomatligi bor, oqibatda oxiridagidagidam odam xotirjam o'zbekim, mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib hayron ahli xarobotilar, devonayu mashoyiq abdollar, Ibn Sino bobolarim, hazrati Naqshband darojati ulug'lar, balogardonlar. Oh, terani koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odamzod hozirgi.